Uylanıbdı mı, Serdar? Uzu uylanmagan mı? Uzu neçə yaş idi? Yo, kız bilan boy barabar ekan mı? Endi bilmadım ku, lekin qanaq qilib topgan ekan. Qayerdan topdi uzu kızı? Obbo, bo'ldi, jonga tegdinglar, bor. Ko'chaga chiqsang ham savol, internetga kirsang ham savol, hali u yoqda, hali radioda, hali televizorda. O'zimdan so'rab qo'ya qolinglar. So'raymiz shuni bugun. Xo'p, bunda bugun hamma savollarga javob beramiz. Uning uchun bugungi ikkalamiz loyihasini oxirigacha tomosha qiling. Yangi dunyoga kelgan baxtli oila haqida bugun sizga batafsil gapirib beramiz. Yakshanba oqshomi barchaga xayrli bo'lsin. Ikkalamiz loyihasi yana efirda. Studiyada Sardorbek Karimov, Farangiz Jabborov va barcha-barchaga assalomu alaykum. Oqshom xayrli bo'lsin. Taniqli insonlarning to'yi doim shov-shuv bo'lgan va xalqqa har doim qiziq. Kimni tanladi? To'y qanaqa o'tdi? Bizga ham shu savollar qiziq bo'lgan edi va ro'para-ro'si 2 soat yo'l bosib, biz qahramonimizning to'yiga borgan edik. Demak, bugungi ko'rsatuvimiz mehmonlari elimizni o'g'loni, sevimli farzandi, kichkina tabib Dilshodbek Kattabek va ularning rafiqalari Zuhra xon. Zuhra xon. Ozodning o'g'liman. Omon bo'l o'g'lim, omon bo'l. Ozodning o'g'liman. Omon bo'l o'g'lim, Bu kadrdagi kichkina tabib nafaqat Nigorani balki hammani kuldira oladi. U haqiqiy talant. Kinodagi rollarda qanday bo'lsa, aslida u hayotda ham xuddi shunday. Bilasiz, bu yili ko'plab mashhur insonlar oila qurishdi. Ular orasida kichkina tabib ham bor. Dilshodbek Kattabekov 33 yoshida 2023 yilning oktyabr oyida uylandi. Uning rafiqasi esa Zuhra Kattabekova 19 yoshda. Ularning orasida 14 yil farq bor. Bugun biz bir oylik oilaning samimiy munosabatini sizga ko'rsatamiz. Dilshod, uylanishdan avval nechta xonadonning eshigini taqillatib borgansizlar? O, uylanish temasi yaqin 1 yil 2 yil ichida bo'lmadi, 4-5 yil bo'lib qoldi. Uydagilar qachon uylanasan, qachon uylanasan, bo'lchi, bo'lchi. Mendan keyin ukam ham uylandi. Yil o'tgani sayin, yosh o'tgani sayin sal odam injig'an bo'lib qolar ekan. Vaqt o'tsin, yillar o'tsin. Lekin yuraging yoqadiganini topsang, ana shu bilan bemalol yasha olasan-da. A bo'laveradi-ku deb turib, top turib turmush quraversangiz-da, lekin mamam siz jiz etmasa, siz u bilan 30 yilmi 40 yil yashagansiz ham baribir bo'lmaydi-da. Muxlislari bo'lganmisiz, kuzatganmisiz Dilshodni o'zi? Shu paytgacha oddiy bir qiz bola muxlis sifatida. Kinolarda ko'rganman, Telegramlarda, lekin ma'lumot o'rnatib qo'y, bu kishim unaqa ijtimoiy tarmoqlarda yo'q-da. A men o'zi shunaqasini qidirganman. Instagram, Facebook, unaqa TikTokni qarasa, bitta shu Telegramga ruxsat bor. Aha. Uchrashuvga chiqdingiz va qanaqa o'xshashlik ko'rdingiz? O'zingiz bilan o'zingizni o'rtangizda. Endi bari birinchi ko'rganda hali hammasi ham ochiq-oydin bo'lmaydi dedik-ku, sochim men o'zim ham yigit kishi bo'lsam ham bari tortinasiz, bari uyalasiz, o'zingiz bir yaxshi tomonlaringizni ko'rsatishga harakat qilasiz, to'g'rimi? Bu ham uyalib, tortinib yerga qarab o'tiribdi. Menga birinchi shu yoqqani nima deydi hali ayol kishi bilan ko'rishganingiz, qiz bolalar bilan ko'rishganingiz, hali erkak kishini ko'ziga tik qarab turish kerak emas-da. Shu uyalib o'tiraverganman. Men rosa boshda savol bersam, uncha-muncha javob ola olmasdim. Biz uchrashuvimiz ham nima deydi hali tasodif emas, xolam bilan, ya'ni onamning singillari. Ular ham rosa qarindoshlar hammasi harakat qilgan. Bo'chi, bo'chi. Ha, kelsin jiyanimni ayting, opcha bir kelib ketsin degan. O'shanda birinchi yo'q deganman. Kunduz kuni uyiga bir ikki kunga dam olishga borganmi, shanba yakshanba kuni. Yo'q, qo'ysanglar-chi, to'xtanglar, ozgina vaqt beringlar, hali ishlarim bor. Yo'q, qo'ysanglar-chi, desam, yo'q, yoshing ham o'tib ketyapti, ko'rasan, tezlashtir, tezlashtir.
Kışlarda şuna kadar, sonra odamda gapsuz koyardı. Şahardaki ona kadar sılıyor. Kışlarda ne gibi ilentirme yapsın, ne böyle yaptı. Uzileyin ne yapsın, ya topkanı bağımı soruyordu. Şu bulan ki yok, abitten ki bağırdık. Bir akşamdan başladı, yok çıkmayayım ama çıkmayayım dedi gene geldi. Kibir 10 minutke çıkışken, şu halamı, kızlar turmuşka çıkan cahaya bulaya koşunuyken. O şiddet bizi yaşlarına şaharat kıverişti, biz 10 minutke yaklaştık. Şundan sonra takdir olup gittik. Yaşlarına şaharat kıverişti? Elbette yaşlarına. Toy kuni belgilandi. Toyga hammamiz bordik, tabrikladik, baxt tiladik va siz o'sha kunga his-hayajon va baxtiyorlik bilan bo'lishsangiz. Toy kuni endi o'zi asosan ko'pchilik mana to'y zo'r yo'q dedi, lekin endi men yoshligidan endi ko'p to'ylarda bo'lganmiz, hayotiy tajribamdan kelib chiqargan bo'lsa, to'y muhim emas-da, 2 yosh o'rtasida birinchi bo'ladigan narsa bu. To'y dab-daba bo'lib hayot dabdala bo'lgandan ko'ra to'y ixshomroq bo'lib hayot dabdaba bo'lsin. To'y bir kunlik o'tadi. Hamma to'y kuni kelib tabriklaydi, yeydi, ichadi, ketadi. To'g'ri bir yaxshi lekin bu ham bir to'y qilib qo'yish, xalqqa bir qanaqadir bir osh ovqat berib qo'yish bo'ldi. 2-3 soat narsa u. Ben bir tane sonra hadi kısırıp durma. Her bir vlogatlarda ya ki uşak kışla oladı. Tuyla bu sana uğursuz bu muydu? Ben o uşağından korkup durdum. Burad değil mi Arap dikteci oladı? Az giden alıgı. Lan fiyisin cap score bu sana taşkarda kıyçu bakır çakır karab oturmuydu de. Uşağına kadar bu mısın? Degen hadi ikbana oturum ben. Ben o tipi oturum. Kara oturun kara ya. Şubla orada iyi rasimliyem kopayıp gitti. Tanımayken, notanı çakırılmayken odamliyem kilat. Bilmeyemez umma. Bir kere tamam ya, bundan hep soruyorum şu tanışayım, kardeşim için yok dedi. Bana karayım, kürüyüp durasın o çoğulayı dedi. Toyhanayı kırır, rasimliyem kopayıp gitti. Koçudan kırışken var mı? Koçudan hem neşter kırıp gitti. Dama genimiz hem yok dedi. Dama genimiz yok. Fakat şu turu oturur. Karasın üçte fotoğraf turu yapıyor. Mertim, sıladırım bir 5 minutki boruyla aylanıp gelir. Dama olup gitti. Sen oturuyla dedim. Buranımı yiyiliyor bize, maskeni içiyiliyor dedim. Kongel hoşuna yıkılıyor musun? Yigitçe? Vay o, namunca? Oila a'zolaringiz orasida qandaydir bir san'atni yaxshi ko'radigan, san'atga qiziqadigan odam bo'lganmi? Bor aka. Kim? Akam. Aa, akalarimi? Yo, undan tashqari. Onalarım benim muhlisim ekan. Oo, qaynona, qaynonaning boshidan, ha? Auf, auf. Umuman to'ydan oldin ikkalangiz yoki asosan Dilshod tomonidan qo'yilgan qandaydir bir cheklov, talablar bormi? Aniq. Mana bunday, bunday, bunday bizda bo'lmaydi yoki bizda bunday bo'ladi. O'zlar aytsinlar. Men aytganman, birinchi o'rinda biz oilada baribir men birinchi o'rinda ota-onamni qo'yaman degan. Ha. Agar sen ota-onamni deganman, boshingni ko'tarib yursang, men ota-onamman. Qaynata qaynona emas. Ha, dadajon, oyijonni ko'rib, ota-onamni boshingni ko'tarib yursang, men seni boshingni ko'tarib yuraman degan. Eng birinchi shu narsa. Asosan keyin bizani dilim o'sha oilamiz mana shunaqa. Aka-ukalarning orasiga sovuqchilik soladigan bir mayda chunda qanaqadir gaplar, g'ibatlar kelganimda yaxshi kutib olib, ketayotganimni yaxshi kuzatib qo'ysang. Unaqa bo'ldi, ukez bunaqa dedi, so'kdi, boshqa mayda-chuyda detallarni menga kelib yig'ib qo'ymaslik, hamma chiroyli kutib olib, shu narsalarga ko'niksang, shu oilamiz muhitiga ko'niksang, kerakli vazifalaringni to'la-to'kis ado etsang, o'ylaymanki bizdan baxtli oila yo'q deb. Mayda-chuyda detallar shuni o'z-o'zidan kechirib olsa bo'ladi. Eng asosiy narsalar shu dedim. Hozir Dilshodbek alohida yashayapsizlarmi yoki ota-onangiz bilan birga? Yo'q, hozir alohida Toshkentga keldik, xudo xohlasa. Qalay? Yaxshi. Yaxshi o'qib chiqding? Ha. Qaysi birini tanlaysan? Bunisini. Aniqmi? Toshkentni tanlaysan. Aniqmi? Ha. Yaxshilab o'ylab javob ber. Shunisi. Shunisi? Ketdik. Kayfiyatlar yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat.
Özüzem yaşmısız? Tapşırdın bugün oranları? Ha, tapşırdım. Alıştın mı hamas yaşını? Hı-hı. Hiç kim haber kimi yaptın mı? Yok. Kıyınçılığı bomu yaptın mı Toşkan'ın? Yok. Yok. Assalomu alaykum. Qalay ishlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Qalay so'zingiz? Qalay ishlar? Rahmat. Hozir qayoqqa? Hozir biz bugun mana o'qishdan chiqdik, keldik. Xudo xohlasa uyga borib kiyimlarimizni taqlab, bugun yana yo'lga otlanamiz, Sirdaryoga uyga ketamiz. Ota-onani ko'rgani. A, tushunarli, tushunarli. Dam olish kunlari. Ha, endi shanba yakshanba kunlari borib ularni ham ko'rib kelaylik. Mayli. Inshaat Zuhrada birga savollarim bor. Agar ruxsat bersangiz. Mayli. Zuhra bilan gaplashib ketamiz. Qalay Zuhra, o'qishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Nechta baholarga o'qiysiz? To'g'risini ayting. 5ga? 5gami? Dilshod sizga ko'makdoshmi? Ha. Yordam beradilarmi? Ha, hamma vazifalarimni yordam beradilar, mustaqillarimni ham. Aha, endi to'g'risini ayting. Siz institutga kirganingizda Dilshodbek Kattabekovning rafiqasi deb ko'rsatishyaptimi? Ha, shunday emas. Shu deyishadimi? Oyjoningizni nimalar bilan xursand qilasiz? Qachon gaplashdingiz o'zi? Kecha gaplashdim. Nimalar deydilar sizga? Shu yaxshi o'qidingmi? Bugun syomkaga borgan, o'sha kuni syomkaga borganimizni aytdim. So'radilar. Shu? Yaxshi. Zuhra, nima uchun Toshkentda yashash degan variantni tanladingiz? Qishda hayoti ham yaxshi, baribir hamma ham havas qiladi Toshkentda yashashni, Toshkentda o'qishni va kelajakda bir kasb egasi bo'lib, poytaxtda qolishni xohlaydi, shunaqami? Biz suhbat qurib bo'ldik. Sizni rosa yomonladilar. Rostlan. Shunaqa. Endi nima deydilar? Mevali daraxtga tosh otdilar deydi-ku. Maylida ozgina bo'lsa ham gunohlarimiz to'kilgan bo'lsa. Qarang, men bilasiz nima haqida eshitdim. Zuhra ingliz tilidan IELTS topshirib, chet elda o'qish niyati bor ekan va bunga siz qarshi emas ekansiz. Men qarshi emas ekanman. Shu xabar meni xursand qildi. Qo'llardagi uzuklarni ko'rsatib qo'ying Dilshodjon kameralarga. Mana bu degani men hamma haq-huquqlarimni butkul topshirdim degani va bizning kanalimizda ham uzuklar bor. Lekin siz mendan oldinroq topshirib qo'ygansiz. Haligacha ham topshirib yuribsiz. Yo'q, biz endi o'sha so'z berganmiz, topshirdim deb o'sha topshirib qo'yganmiz. Qaytib olish yo'q. Haqiqatan. Xo'p. Aktyorlarda vaziyatdan chiqib ketish holatlari bo'ladi. Ular sahnada aktyorlar, lekin bu aktyorliklarini ba'zida hayotda ham ishlatishadi, real hayotda. Ba'zida sezyapsizmi aktyorlik mahoratlarini ishga solayotganlarini, Dilshodni? Yo'q, bunaqa aktyor. Aliga to'g'ri savol bersa, siz yomon deb fitna bo'ladi-ku. Bo'lyapti, yo to'xtanglar, bo'lyaptimi keyin? Qo'ysiz, Sardorjon, yaxshi tomon. Qanday yashayapsiz? To'xtang, qanday emas? Yo'q, Sardor, hozir. Bu bilan qanday yashayapsiz deb savol bering. Hali luqma tashib qo'yasiz. Bitta savol bersangiz, Zuhra hozir yig'lab yuboradilar. Ehtiyot bo'ling. Nay sadosi bo'ladi. Ehtiyot bo'ling. O'zingizni bugungi kunni qurgan baxtli oilangizni kelajakda qanday tasavvur qilasiz? U oila siz uchun kelajakda qanday ko'rinishda bo'lishi kerak? Taxminan 5-10 yildan keyin. Endi Xudo xohlasa, Alloh beraman, siz gapmas. O'sha farzandli qurshovida yaxshi, solih farzandlarning ota-onasi bo'lib, barcha orzu havas qiladigan samimiy, chiroyli oila. O'zingizga o'xshagan bo'lsin farzandlaringiz, shiringina. Sen kasal ekansan. Men san davolashga keldim. Voy voy. Mana qarab tur, ishtonim kiyib oling. Biz Dilshod yaxshi ko'rgan bir maskandamiz, ya'ni Paxtakor stadionida, afsonaviy Paxtakor. Dilshodning bolaligi bu yerda ko'p o'tgan. To'g'ri, chunki Paxtakor ro'parasidan oldin Toshkent City'ning o'rnida mahalla bo'lardi. O'quvchi mahalla, o'quvchi mahallasida istiqomat qilganmiz. Rahmatli bobom, buvimlar bilan o'qishdan kelardim, shu sumkani tashib mana shu Paxtakorga chiqardim. Har bitta o'yinni qoldirmasdan ko'rardim. O'sha paytlarda haligi birinchi taymini, ikkinchi taymi orasida lotereyalar o'ynalardi. Yo, bobomlar ikki marta mashina yutib olganlar.
Bittasi da Volga, bittasi Jiguli to'lgan. Bobom sababli mana shu stadionga, futbolga va mana shu klubga qiziqishim oshgan. Dilshod jahon futbolidagi bir qancha afsonaviy yulduzlar bilan ham ko'rishgan. Kimlar? Kimlar bilan? Puyol bilan. Carlos Puyol. Yana orzudagisi hozir kim? Endi orzudagisi shu 8 karra oltin to'p sohibi va o'tgan yili mana Argentinani chempion qildi. İki daha deymiz ko'na, biri Ronaldo bo'lsa, biri Messi. Endi Messi bilan shu tushsa, shu Messini boshlabdi, dopini kiydirib qo'yib, shu rasmga tushsam bo'ldi shu. Bo'ldi shu. Ha. Dilshod futbolda shu qadar qiziqishidan hozir rejasida bor. Sport shaxlovchilikka harakat qilyapti. Dilshod rostdanmi? Aynan, nasib bo'lsa endi. Demak, hozir biz Paxtakor markaziy stadionida Sardorbek Karimov boshchiligidagi jamoani ko'ryapmiz va maydonning ikkinchi qismida esa Farangiz boshchiligidagi jamoani ko'ryapmiz. Demak, hakam hushtakni chaldi, o'yin esa boshlandi. Demak, o'yinning 17-chi daqiqasida Sardorbek Karimov jamoasi o'ng qanot hujumchini amalga oshirdi. Hakam o'yinni to'xtatdi hozir bu yerda. Jarima to'pi Farangiz jamoasini himoyachisiga sariq kartochka ko'rsatilyapti. Demak, Farangiz jamoasi kontratakaga o'tib ketishdi. E'tibor bering, 3 kishi 3-ga 1. Demak, zarba yo'q. Yo'q. Dilshod. Gol inobatga olinmayapti. Yo'q. Mana qara, mana shunaqa pichirlashlar bizning futbolimizga korrupsiyani olib kiryapti. Dilshod futboldagi holatlarni ham zo'r o'xshatib beradi. Ko'rsatamizmi? Demak, bahsli vaziyat. To'p qo'liga tegdi. Takroriy kadrlarni siz hozir ko'rsatib berasiz. Hujumchi mana to'pni kepti. Dedi. Endi hali qo'liga to'p tekkan o'yinchini holat qanaqa bo'lish qo'y. Dedi, bu payt o'yinchilar holat qanaqa bo'ladi hakamga. Desa hakam yo'q dedi. O'yin dedi. Bo'lmaydi, baribir vaziyat o'yinchilar bor, hakamga yopishadi. Vardi ko'rgin dedi hakam olib keldi. Desa hakam to'xta dedi, qarasa bo'lmayapti. O'yinni to'xtatadi. Xo'p dedi, to'xtalar dedi. Hammasi oldi kelib, hakam tiktas kelib, hakamga nani nima dedi, bosim o'tkazmaslik uchun qo'lini mana qoladi orqaga. Dedi hakem. Keyin hakem aytdi, to'xtanglar bo'ldi dedi. Tushundim dedi. O'yinni to'xtatadi, vardi eshitadi. Ichkarida gaplashadi, ya'ni uchta vardi o'tiradigan hakamlar bor. Komissiya a'zolari o'tirishadi, ular bilan gaplashadi. Qarasam ular ham bo'lmayapti. Oxir bor o'zing ko'rgin deyshadi. Dedi. Har doim o'zimizni erkak sifatida talablarimizni qo'yamiz, lekin kamdan-kam holatlarda ikkinchi taraf bilan hisoblashamiz. Masalan, biz har doim aytamizki, bizni ota-onamiz, meni ota-onam birinchi navbatda. Lekin aslida erkak kishi tomonidan narigi tarafga ham xuddi shunday javob bo'lish kerak, to'g'rimi? Qizni ham ota-onasi aslida bir ota-ona, yurakni bir parchasini yulib berish bu juda qiyin narsa, chunki biz hozir mana o'zimiz qiz farzand katta qilyapmiz, bu narsani his qilamiz. Hurmat qilaman ularni ham, ota-onasini hurmat qilaman. Aytib turaman, kunda bir telefon qilib turgan deyman. Oyjoniga telefon qil deyman, ha qildi. A onangga aytdi, ismini chiqib qoldi deydi. Qilib qo'y, hol-ahvol so'rab qo'y deb aytib turaman. Tasdiqlaysizmi shu gaplarni hozir? Ha, tasdiqlaysiz. Kelin tomonidan, ota-onalari tomonidan qanaqa maslahat yoki bir nasihat aytilgan sizga uylanayotgan paytingizda? Onalari bilan gaplashganman. Shu qizimni sizga ishonib topshiraman Dilshodbek. Bari siz endi yoshingiz kattaroq, o'zingiz kamko'chlarni o'zingiz o'rgatasiz, xudo xohlasa. Yonida dalda bo'ling, o'zingiz qo'llab-quvvatlang. Biz endi qizimiz, biz erkak qizimiz, eng kenja qiz. Ikkita opachasi bor, akasi bor, keyin Fotima Zuhra. Bu eng kichkinasi Fotima, keyin Zuhra. Shunga bunga ko'p biz uy yumushlarini mana qilmasdik. Endi bu yoqqa sekin-sekin bari yangi oilaga boradi, o'rganish qiyin bo'ladi. O'shanda qaynota-qaynona ham balki uncha qabul qilmasdi, kelin sifatida qabul qiladi, qiz deb emas, misol uchun. Aka-ukalar, qaynakalar, o'g'illar bo'ladi. Lekin u yerdagi uni yaqin insoni siz bo'lasiz, eri bo'lasiz. Shuning uchun doimo ko'proq qizimni o'zingiz yonida bo'ling. O'sha kamp ko'chlari bo'lsa o'rgating, bir-birlarini tushunib, shuning uchun shu o'g'lim sizga ishonib topshiraman dedim. Ha. Turmush o'rtog'ini qo'llab-quvvatlashi bu juda katta narsa. Suyanadigan insoni borligini his qiladi turmush o'rtoq va siz buni hozir qo'llab-quvvatlayapsiz. Bular tomonidan ham sizga qanaqandir bir motivatsiyalar berilyaptimi? Albatta, nima aytganman. Men har doim uyga kelganda shunaqa paytlarda deyman, uyga charchab kelamanmi yoki kayfiyatim yo'q bo'ladimi? Sen klub kutib olgin deyman. Shu klub kutib olsang
Menga qaysurmani senda motivatsiya bo'ladi. Hozir faqat sizning talablaringizni eshityapmiz lekin. Siz nimalar qilyapsiz? Rafiqangiz uchun. Mana o'ziga nima qilaman mana? Gullar beradilarmi sizga? Ha. Bir haftada bir marta. Bir haftada bir marta. Bir haftada bir marta. Zo'r, zo'r. Hozir biz oxirgi marta shu yilni boshda bergan shu bilan ham berman. Mana yil ham oxirini qo'pti. Dekabr berib qo'yishim kerak. Siz 8 yil bo'lsa, keyin bir intervyu qilamiz. 7 yil oldin berganim deysiz o'shanda. Uzur. Haligi pul uyga ketdi. Zuhra, savollar berman, ularga qisqa javob berasiz. Kelishdikmi? Kim ko'proq rashkchi? Albatta erkak kishi men, er rashk. Dushat aka. Kim ko'proq mehribon? Ko'proq men mehribon bo'lsam kerak. Men Dushat aka. Kim ko'proq uyquchi? Men. Ular. Dilshod. Kim ko'proq xayolparast? Men. Menimcha u. Chunki xayol joyida emas-ku, ko'p narsalar esdan chiqib qoladi, nima qilayotganini bilmay qoladi. Bir narsani qo'ysa, keyin qayerga qo'ydim deb, telefonni ham hatto sumkasiga qo'ysa, telefonni qanday qidirib yuradi. Kim ko'proq romantik? O'zim. Dilshod. Kim ko'proq pulni yaxshi ko'radi? Men. Men emas, yo'q, ular. Ayol kishiga bari pul kerak. Shu. Unga har kun o'qishiga borishini men bari pul berib turaman. Menimcha ko'proq u yaxshi ko'rsa kerak. Kim ko'proq talabchan? Dilshod aka. Ayni erkak kishi talabchan. Kim ko'proq egoist? Men. Yo, bizlar unaqasi yo'q lekin. Kim ko'p gapiradi? Men ko'proq gapiraman, chunki o'zi har doim aytadi. Voy, rasul so'zga anaqa ko'p gapirasan, bir taksilarga o'tirsangiz, voy, bemor gapirib ketasiz deydi. Dilshod aka. Kim ko'proq sevadi? Ikkalamiz ham. U ham sevadi, men ham sevaman. Ular haqiqatdan bir-birlariga mos juftlik. Bo'ylari ham bir-birlariga mos. Bilasizmi, menga Zuhraning kam gapligi juda ham yoqdi. O'zi kichkinagina, kam gap, lekin maqsadlari, orzulari juda ham katta. Va Dilshod uni qo'llab-quvvatlayotganini ham alohida ta'kidlab o'tish kerak. Aha, maslahatlari bilan. Menga shu tarafi yoqdi. Haqiqiy himoyachi. Haqiqiy himoyachi. Assalomu alaykum, Mahkam dada. Yaxshimisiz, Kenoyi? Bobur aka, qalaysiz? Han, Nilu, yaxshimisan? Har doimgidek ko'rsatuvimizda an'anaga aylangan psixolog tashrifa. Assalomu alaykum. Tahlil qilib aytib o'tamanki, Dilshodbek Kattabekov oilasida haqiqiy erkak va ayollarini juda qattiq hurmat qiladilar va sevadilar albatta. Ikkalinglar juda ham bir-biringizga mos juftliklarsizlar. Ayniqsa Dilshodbek juda ham bir san'atkor bo'lganligi uchun ularda so'z boyligi ko'p. Bular esa juda ham kam gap ekanlar. Aynan plusga minus bu bor narsa. Bitta odamni bitta tarafi balansga keltirib turadi. Ikkita ko'p gapiradigan birga chiqisha olmaydi, ikkita umuman gapirmaydigan ham chiqisha olmaydi. Juda ham mos juftliklarsizlar va ayniqsa o'rtangizdagi yoshdagi tafovutga ko'ra ham siz ancha yosh tarafdan donolik bor, donishmandlik bor, boshqaruvchanlik bor, erkak kishiga xos xususiyatlar bor va albatta ayol kishini kamroq gapirgani va erkak kishiga tobe bo'lib uni hurmat qilgani bu juda ham zo'r taraflar deb o'ylayman. Juda ham mos juftliklarsizlar. Kelajakda siz qaysi sohaning egasi bo'lmoqchisiz? O'qituvchi. O'qituvchi qaysi yo'nalish bo'yicha? Hozir o'zim pedagogika yo'nalishida o'qiyman. Undan tarbiya fani o'qituvchisi bo'lib chiqaman. Tarbiya. Eng kamida o'qituvchi bo'lishdi. Eng kamida. Eng yuqorisi esa xalq ta'limi vaziri bo'lish. Ooo, judayam yaxshi. Siz mana farzandlaringizni uzatganingizdan keyin uylantirganingizdan keyin sizni farzand nevaralaringizga mana haqiqiy ustoz. Nima uchun bolalar bilan ishlashni yaxshi ko'rasizmi? Ular samimiy bo'lishadi, lekin o'zini bolamanda. Mana hozir tarbiyani birinchi ishni Dilshoddan boshlasangiz ham yomon bo'lmaydi. Dilshod yo'q degan narsasiga uni ko'ndirish osonmi yoki qiyinmi? Qiyin bo'ladi. Agar biron narsa bo'lsa,
İkinci madde soramadıydı. Bir madde aydın mı? Demek yok degen. Bu da oşanda vaziyat yumuşaydı. Yanayam alak bub gitmezlik üçün, olu bub gitmezlik üçün. Daru çekli okuyarken size? Yok, elime aydın mıydı? Misalçı menge yok mu yaptım? Demek bu bir nasıl misalçı uğuz. Misalçı bu münakı kılıydı, yok ki bunu arası o birin dedi, bu nasıl? Yani bari oylada yer boşluğum. Maydım, yok. Hazırca bunu arası kıymayız. Ki... Bu vaktlerde yok deken de keyfiyeti şüphiyeti yaptı mı? Yok ki yakış kabul kule yapacağız mı? Kuz yaşlar buldu mu Dırşat? Zıhra Khan. Aynen. Keyfiyeti şüphiyeti. Kuz yaşına kanaka. Bu olaydı yani. Yumadet bir kılat. Soğunç kuz yaşı. Gapını aylantır yapsız. Gapını aylantır yapsız. Onamı soğundum dedi. Aa, fakat onu. Soğundum. Ciyanlarımı soğundum dedi. Aytemem, bu bir ayda bir mertte ruhsat var mı? Hatiki bir mertte mi? Hatiki bir mertte mi Dırşat? Bir ilde bir mertte mi? Arla. Soğunçlarım barbar, yakşı tüyüler gelenip gitmedi. Ertek farzantlı bir gelenip ki, bak hem yetmeyiz. Ozu hal ozizi hem bargiz kemiği kaladı. İrim müyüt inçti be. Dilşat'ın kaysi faziletlerini siz cüdeyen hürmet kılıyapsız, siz organişim kereyken Dilşat ekenle, şunarsalarını digen fikir bolu yaptı. Sabırlılar, kamtarınlar, şeyler. Kamtarın, kamtarın. Xarakterlerdeki qaysi jihat to'xtab turing. Xarakterdeki qaysi jihat sizni xafa qiladi? Xarakterdagi. Tez jahllari chiqdi. Ana. Jahli chiqqan paytda Dilshod qayer qimirlardi? Bermi, bermi, xayr. Ana. Ben bunu söyleyeyim çünkü eğer bana koruyacaksanız biz ikişimiz uydu. Ne kadar bu oldu oramızda, kanakta düşünme olsun. Ben loğu bu, oloğu bulayım, sen su bugün değil mi? Sana oloğu bulma gündeyim ben. Sen su bugün, oloğunu uçursayım, bu yine yumuşaydı. Ben oloğu bulsam, sana oloğu bulsayım, bu bir pajar bu kitabıyım. Ortamızda ziddiyet, ağaç yapıp git kalışı mümkün. O buladı, bu buladı. İrteki kim bunlarsa otonamız geçip olsa, bari otonlara farzandım dedi, bolam dedi. Doğru. Şurada tinç yaşarsa, o suburgaya buldu, bizden tinçimiz dedi. Ha, hazır bir soğamız var. Bu gül sizge, siz oziz bir yakşı niyetler bilen turmuş ortağınızı takdim edin. Yani, muhabbat isharı bilendir Şahbek. Bir hafta da bir hafta gül oldu. Aha, bu bir hafta buldu. Ha, bir hafta buldu. Aha. Bana şu ikilamız proyektin namıdan, başlayıcılar namıdan. Bayağı kalırız, uzunmayam namıdan. Aha. Bana şu güllerini seni takdim kılamın. Muhabbat isharı bilen. Muhabbat isharı bilen. Aha. Az hemen sana bir kez olsun bu mide. Ya malin de bu. Yaxshi bir samimiy bu. Balkim qo'shiq aytib berishingiz mumkin. Qanday bo'lsa shuni olguncha yaxshi ko'raman. Umrimni oxirigacha yaxshi yomon kunda ham meni yonimda bo'lishingni xohlayman. O'ylaymanki yonimda bo'lasan. Qanday bo'lsa shuni boringcha qadrlayman, boringcha yaxshi ko'raman, sevaman. Yaxshi farzandlar bilan siylasin. Xudo xolasi kelajakda yana bir 30 yil, 40 yil, 50 yildan keyin ham sizlar bilan ota-onalar qanaqa ekan? Hadiyani yashayapti. O'shani siz o'tirgan bo'lasiz. Chaqtang farangiz. Sizni bola yolg'on gapiryapti. Umriga tilingan. Siz o'shanda qaysi holatda bo'lasiz? Men o'pating yosh bo'laman. Biz o'shanda ham sizlarni har doim namunali oila vakillari sifatida xalqqa ko'rsatishni niyat qilamiz.